Turgan. Yuravermasangiz izimda yelinmisiz, nobala ishdamanman. Ne bala, kiraydin izimdan yuraverding. Pul bering. Pula do'yasanmi sen o'zi? Alo, yo'q, bo'ldi, qo'yaman telefonni, men ishdaman. Ertaga gaplashamiz. Yaxshi derim, qo'ydim deyverma, bitta gaplashaylik, ha? Qo'ydim. Mana vaqt ajratib ozgina gaplashaylik. Bir ishtahor kelmay qo'ysan. Ozgina gaplashib o'tiring men bilan. Durdona. Yaxshi, ben tabriklayman tug'ilgan kuning bilan. Rahmat. Bular ham sana, iPhone ham sana. Shokoladlar ham Juda sana. zo'r. Men aziz kelaman, bir minut. To'ydan elmishini zo'r подарка lar bersa, to'ydan keyin olaveradi ekan. Duboya bilan uy, moshin. Xotin, sana syurprizim bor, ko'zingni yum. Tadam, ochaver. Tug'ilgan kuning bilan, xotin. Nima bu? Bu Darital paxta yog'i. Kuydirilgan, diniq, ishsiz bo'lib, eng muhimi tabiiy mahsulot. Bu sog'liq uchun foydali bo'lgan yog'. Bu bilan boqib, sen o'xshamaydigan ovqatlaring ham mazali bo'lib chiqishini boshlaydi. Bir palov pishirishing. Hozir.